Har bir tanlovlarimizni yashayapmiz, aks ettiryapmiz. Nimaiki tanladik bu hayotda yashashimiz uchun, bu tana orqali o'tish uchun. Bu har biri yuragingizning xotirasi, bu yozuvlar va shu tana orqali sizga axborotlar keladi. Shu tana orqali siz o'lchamlardan o'tkazishadi va shu tana orqali bizni uyg'otishadi. Siz uyg'otishadi. Har xil elementlar orqali va bu bittasi taningiz. Atrofingizda har yoqda eshitayotgandirsiz. Uyg'on, uyg'on, uyg'on. Aynan shu tana orqali uyg'onasiz. Siz anglaganingizda nimani ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga yoqadigan, yoqmaydigan har biri siz juda ham qattiq istagan narsalaringiz ekanligini anglaganingizda siz bitta joyda turib qolmaysiz. O'tish sodir qilasiz. Shu xotira hujayralarida va siz turgan vaqtsizlik va masofasizlik kesishmalarida siz yuqori o'zliklaringiz bilan hamkorlik sodir qilasiz. Hujayra xotiralari mavjudotlari bilan sizga har bir yozilgan xotiralaringizni o'zini hujayralari mavjud va siz mos ravishda yer ongi, eski ong tarmoqlarida, inson ongida uyqudasiz.